Yirtib tasha. Sovg'a ichida sovg'a. Oh. Oh. Yetmayapti. Vau. Vau. Manga videosini yuborganingizda ham qo'rqmadim boru. Narigi olganingizda. Shuni yonarkanmi? Yonyaptimi? Зарядчик da bu. Yo'q, e? Ochki o'sha g'ilofdan zaryadka oladi. Tagida anaqa bor, Type C zaryadkasi bor. Vau. Dahshat. Шик. Content makerga eng zo'r sovg'a. Syurpriz. Dahshat. Четкий. Bu quyoshdan ham himoya qiladi. Обязательно. Ko'cha taqib yuraversan. Telefon звонок larda bemalol gaplasha olasan. Yo'q, e? Qayerdan eshitaman? Mana shu o'zidan eshitiladi. Mana buni eshitiladi. Quloqchinlar. Mana bitta kolonkasi bor. Faqat menga eshitiladimi? Faqat sanga eshitiladi. Yo'q. e. Keyin Mani AI ovozimni qanaqa qilib yozadi? Mikrofonlar ham bor. AI помощник i bor. "Hello, Meta" desang, AI помощник chiqadi. Hozir уже gapiring. Ulagandan keyin. Ha. Bemalol Kameraga oladi. Переводчик qilib ishlatsang bo'ladi chet elliklar bilan. Qanaqa qilib переводчик? Qayerga? Qulog'imga. Eshitib, перевод qilib beradi sanga. Dahshat. Съёмка, rasm и AI помощник, telefonlarda bemalol gaplashaverasan. Alo deb. Alo. Rahmat.